Prezident Shavkat Mirziyoyev Toshkent viloyatida sanoatni rivojlantirish masalalari bo'yicha yig'ilish o'tkazdi. Shu yil 3-avgust kuni bo'lib o'tgan 1-yarim yillikdagi iqtisodiy natijalar tahliliga bag'ishlangan video selektor yig'ilishida prezidentimiz Toshkent viloyatida sanoat rivoji uchun qulay sharoitlar borligi, bu sohada jiddiy o'zgarish qilish zarurligini ta'kidlagan edi. Shunga muvofiq qo'shimcha chora-tadbirlar rejasi ishlab chiqildi. Joriy yilning 1-yarmida viloyatda qariyb 7 trillion 700 milliard so'mlik mahsulotlar tayyorlanib, o'sish 4.6% tashkil etgan. Lekin bu mamlakatimizdagi o'rtacha ko'rsatkichdan past. Shu bois yil yakunigacha jami 18 trillion so'mlik tovarlar ishlab chiqarib, yillik 8.5% o'sishga erishish mo'ljallangan. Buning uchun yangi loyihalarni amalga oshirish, kam quvvatda ishlayotgan yoki to'xtab qolgan korxonalarni qo'llab-quvvatlash, bo'sh turgan binolardan samarali foydalanish orqali hududiy sanoatni rivojlantirish asosiy maqsad qilib qo'yilgan. Shuningdek, transport, logistika, xizmatlar, qishloq xo'jaligi, qurilish sohalari ustuvor yo'nalish etib belgilangan. Yig'ilishda ushbu sohalarda amalga oshiriladigan istiqbolli loyihalar taqdimot qilindi. Toshkent tumanida umumiy qiymati 335 milliard so'mlik 32 ta, Chirchiq shahrida umumiy qiymati 422 milliard so'mlik 20 ta loyiha amalga oshirilishi rejalashtirilgan. Yig'ilishda viloyatning barcha tuman va shaharlaridagi imkoniyatlar ko'rib chiqildi. Davlatimiz rahbari Toshkent viloyatida imkoniyatlardan to'g'ri foydalanilmayotganini qayd etib, sanoat tarmoqlarida yangi loyihalarni ko'paytirish, qo'shilgan qiymatli mahsulotlar ishlab chiqarish muhimligini ta'kidladi. Yil yakuni bilan hududiy sanoat hajmini 40%ga oshirish vazifasi qo'yildi. Toshkent viloyatini sanoati shuncha imkoniyatli bo'lib turib, shuncha infrastruktura bor. 30% joyi sanoat rivojlangan, 45% rivojlanayapti. Qandaydir birinchi qadamlar, lekin qolganida sanoat yo'q. Umuman institutsionalni o'zgartirish kerakki, Toshkent viloyatini sanoatini rivojlantirish bo'yicha nimalarga e'tibor beramiz? Qaysi yo'nalishlar bo'yicha sanoatni joy-joyiga qo'yamiz? Bo'sh turgan binolar, to'liq hajmda ishlamayotgan korxonalar juda ko'p. Umuman ishsizlik degan narsa bo'lishi mumkin emas Toshkent viloyatida. Hozirgi sharoitini inobatga olib, Toshkent shahri bo'yicha nimani biz tajriba orttirgan bo'lsak, oxirgi yillarimizda shu Toshkent viloyatiga joriy qilishimiz kerak. Toshkent viloyati yonimizda, lekin yo'nalish yo'qdi. Hamma soha bo'yicha Toshkent viloyati orqada qolib ketdi. Mahalliy sanoatni rivojlantirsak bo'ladimi? Bo'ladi. Juda katta imkoniyatimiz bor mahalliy sanoat bo'yicha. Shu paxta ham mahalliy, charm poyabzal ham, pilla ham mahalliy. Ikkinchidan juda katta ichki turizmni qilsa bo'ladi. Qurilish tarmog'i bo'yicha, elektrotexnika tarmog'i bo'yicha, oziq-ovqat, neft, kimyo, yengil sanoat, farmatsevtika bo'yicha tarmoqlardan odamlarni olib, faqat sanoatni rivojlantirish, Toshkent viloyatiga o'tkazib qo'yish kerakdi. Kichik sanoat zonalari bor. Bo'stonliqda ham, Ohangaronda ham, Bo'kada ham, Begobod tumanida ham odamlar kutib o'tiribdi. Ish o'rni yo'q. Kambag'alchilikni kamaytirish bo'yicha savolga javob topishimiz kerakda. Yaqqol bir oy, ikki oy ichida Toshkent viloyatida o'zgarish qilishimiz kerak. Menga natija kerak. Mana shu ma'ni sizlardan talabim. Mavjud zavodlar faoliyatini kengaytirish, sanoat rivojlanmagan tumanlarda korxonalar tashkil etish, yo'l bo'yi xizmatlarini rivojlantirish bo'yicha topshiriqlar berildi.